Tuğma yürek nuksanları bemorların çakalaklık davrida aniqlanadi. Ekokardiografiya tekshiruvi bilan o'sha nuqsonning aniq joyi, uning o'lchami, qon oqim yo'nalishi, uni qanday davolash ishlarini amalga oshirish kerakligi barchasini aniqlab olish mumkin. Va bunday holatlarda qon oqimining qay darajada buzilganligiga, yurakning umumiy holatiga qarab turli xil jarrohlik amaliyotlari tavsiya qilinadi. Tug'ma yurak nuqsonlari yoki o'sha tug'ma yurak paroklari deb aytiladi. Ko'pincha bu o'sha bemorlarning chaqaloqlik davrida aniqlanadi. Bu tug'ma bo'ladi. Buning sababi o'sha onani qornida o'sha bola rivojlanish jarayonida uni yuragi ham sekin-asta rivojlanib keladi. Ya'ni o'sha hali homila vaqtida yurak hozirgi ya'ni katta davridagi katta insondagi ko'rinishga ega bo'lmaydi. U asta-sekin shakllanib keladi. Va o'sha oxirgi oylarda o'sha tug'ilgandan keyin unda katta o'zgarishlar bo'lib, xuddi kattalarnikiga o'xshash holatga keladi. Lekin shunday holatlar bo'ladiki, bu bolalarda o'sha homiladorlik davridagi o'zgarishlar bilan, ya'ni homiladorlik davrida qanday bo'lgan bo'lsa, o'shanday holatda qolib ketish holatlari, o'sha rivojlanmay qolish holatlari, ayrim joylarni o'sha to'liq bitmay qolish holatlari kuzatiladi. Bu o'sha yurakning paroklari, nuqsonlari deb ataladi. Ularni bir qancha turlari bor. Ko'p holatlarda yurakning tug'ma nuqsonlari yoshlikda aniqlanib, o'sha vaqtda davolaniladi. Og'ir nuqsonlarda bemorlarni o'sha davolash jarrohlik amaliyotlari orqali amalga oshirilsa, ba'zi bir yengil ko'rinishlarda bu o'zi bitib ham ketishi mumkin. Ya'ni vaqt o'tib nuqsonlar bartaraf etiladi. Masalan, yurakning o'sha kameralari, ya'ni bo'lmachalarining o'rtasida normada to'siq bo'ladi. Ona qornida esa bu to'siqni o'rtasida kichkinagina o'sha teshikcha bo'ladi. Bu teshikcha homiladorlik vaqtida o'zini vazifasini bajaradi, ya'ni qonni bitta joydan ikkinchi joyga o'tishiga yordam berib turadi. Tug'ilgan paytda uji bola nafas olishi bilan bu teshik yopilib, qonning o'tishi to'xtatish kerak. Ya'ni qon bu to'siqdan, bu teshikdan boshqa o'tmasligi kerak bo'ladi. Lekin shunday holatlar kuzatiladiki, bu to'siq to'liq yopilmay qoladi va bolada o'sha tug'ma nuqson saqlanib qoladi. Ko'p holatlarda o'sha bo'lmachalar orasidagi nuqson bolaning 2-3 yoshigacha o'zi bitib ham ketadi. Ya'ni o'z-o'zidan o'sha qoplanib, tuzalib ketadi. Ayrim holatlarda bu bitib, tuzalib ketmasligi mumkin. Va bunday holatlarda qon oqimining qay darajada buzilganligiga yurakning umumiy holatiga qarab turli xil jarrohlik amaliyotlari tavsiya qilinadi. Hozirgi kunda tibbiyot juda ham yaxshi rivojlangan bo'lib, hattoki o'sha ko'krakni kesmasdan, ochmasdan, qo'l orqali yoki oyoqlar orqali kichkinagina o'sha simchalarni, kateterlarni kirgizib, bu nuqsonlarni o'sha yopib davolash usullari bor. Yana shunday holatlar bo'lishi mumkin, bir nechta nuqson, ya'ni klapanda yoki mana bu yirik tomirlarda o'zgarishlar bo'lib, yoki boyagi to'siq bilan tomirdagi o'zgarishlar birgalikda kelib, murakkab nuqsonlarni hosil qiladi. Bunday holatlarda albatta jarrohlik amaliyotlari bilan davolash ishlari olib borilishi kerak. Nuqsonlar bor yoki yo'qligini qanday tashxislash mumkin? Avvalo oddiy usuli bu o'sha kardiolog shifokor oddiy fonendoskop bilan bolaning o'sha yuragini eshitib ko'rsa, unda shovqinlarni eshitadi va bolada o'sha nuqson bor yoki yo'qligi, nuqsonning qayerda joylashganligini aniqlab olishi mumkin. Oddiy quloq yordamida. Buni yana ham chuqurroq o'rganish uchun, ya'ni chuqurroq tashxislash uchun ekokardiografiya tekshiruvidan foydalaniladi. Ekokardiografiya tekshiruvi bilan o'sha nuqsonning aniq joyi, uning o'lchami, qon oqim yo'nalishi,
uni qanday davolashlarini amalga oshirish kerakligi barchasini aniqlab olish mumkin. Ko'p holatlarda bo'lmachalar aro nuqson bo'lganda biz bemorlarga o'sha ekokardiografiya tekshiruvini o'sha har 3 oyda, 6 oyda qayta-qayta tekshirib, nuqsonning o'sha yopilayotganligi yoki aksincha kengayotganligiga qarab, keyingi taktika, ya'ni qanday usulda davom ettirish, jarrohlik amaliyoti o'tkazish kerakmi yoki o'zi bitib ketadimi, shular tanlanadi. Agar da bolada shunday gumon bo'ladigan bo'lsa, albatta kardiologga ko'rsatib, ekokardiografiya tekshiruvidan o'tkazish kerak.